assalomu alaykum hurmatli excel foydalanuvchilari mana formatlash bo'limiga ham yetib keldik bugungi darsimizda də biza exel jadvalida turli xil formatlar bilan ishlashni o'rganamiz ya'ni bunda exelda ranglar berish ularni shriftini o'zgartirish va shu kabi exelni maxsus funksiyalari bilan tanishib chiqamiz kelinglar ishni boshlashdan oldin kitob do'koni formatlash faylini yuklab olishni unutmaymiz va ishga kirishamiz bugungi darsimizda də biza asosan shrifstlar bilan ishlash va ularni qalinlashtirish bilan o'rganamiz ishni boshlashdan oldin kelinglar mana bu hilola kitob do'konini tepaga ki ko'taramiz ya'ni bu bizada kitob do'konimizni nomi ya'ni yanvar fevral martdan bitta qatorda bo'lib qolgan buning uchun birinchi qatorga bosamiz va sichqonchani o'ng tomoni bilan stavit bossak bizaga egze bitta qator qo'shib beradi yoki buni boshqa yo'l bilan ham amalga oshirsak bo'ladi buning uchun ctrl shift plus tugmasini bossak excel avtomatik ravishda o'zi qator qo'shib beradi va hilola kitob do'konini ya'ni teparoqga ko'chiramiz buning uchun katakki chetiga bosib bir marta bosib tepaga tortib kerakli joyga olib borishimiz mumkin bizani holatda a bir katagiga olib borib qo'yibaiz mana ko'rib turganingizdek a ikkidagi katagimiza a bir katagiga ko'chirib o'tkazdik endi e, formatlashni boshlaymiz e, birinchi navbatda bizani hilola kitob do'koni e, hisobotimizni buni e, boshqa e, yozuvlarga nisbatan kattalashtirishimiz kerak buning uchun excelda главный bo'limidagi mana ko'rib turganingizdek bu yoqda shriftlar bor har xil ya'ni e, turli xil shriftlar e, e, biza o'zimizga keraklisini tanlashimiz mumkin mana pastka tepaga yurganimizda o'zgaryapti ya'ni o'zimizga keraklisini tanlaymiz bizada kalibri shrifti ya'ni odatiy shrift bizaga shuni o'zi yetarli va kerakli shrift tanlaganimizdan keyin uni hajmini tanlashimiz mumkin buning uchun razmer shrifti ya'ni mana kalibri o'n bir razmer shriftdagi uchburchakka bosamiz va kerakli kattaligi tanlashimiz mumkin mana sakkiz kamayib ketyapti va buni kattalashtirish uchun pastga qarab ketaveramiz misol uchun bizaga 18 yoki 20 ham bo'ladi 20 ni tanladik mana shriftimizni ham kattalashtirib oldik endi bu yerda har gal misol uchun o'n sakkiz o'n qilib o'tirmasdan 20 sonini oldida bizda увеличить размер shrifti degan bor va uni kamaytiradigani bor a, a harfi ya'ni tepasida uchburchak bor şey biza o'zimizga kerakli tugmani bosib misol uchun kamaytirib yoki ko'paytirishimiz mumkin ya'ni hajmini undan tashqari e, hajm ko'paytirishdan tashqari egzelda ya'ni yozuvlarni qalinroq yoki yotiq shaklda e, amalga oshirsa bo'ladi buning uchun жирный misol uchun belgisini bosishimiz mumkin exgzel o'zi taklif qilyapti buni sichqoncha bilan bossa bo'ladi yoki control b tezkor tugmasi orqali buni amalga oshirsa bo'ladi kerakli boiza control b tugmasini bosamiz va ko'rib turganingizdek e, matnimiz qalinlashdi ya'ni o'z navbatida bu hisobotimizni ya'ni ko'rinishini sal o'zgartirdi ya'ni e, muhim ahamiyat ya'ni kasb etdi desa ham bo'ladi a bir katagiga ko'rib turganingizdek katak tashqariga chiqib ketyapti buni to'g'irlash uchun ustuni chetiga olib borib ikki marta bosamiz va e, katagimiz avtomatik ravishda e, moslashtirildi e endi kelaylik yana boshqa misol uchun shrift turi bilan tanishsak bo'ladi agarda misol uchun жирныйni orqaga qaytarmoqchi bo'lsak orqaga yoki жирный tugmasini bossa yana orqaga qaytadi yoki control b control b tugmasini bossak yana orqaga qaytdi yana control b yana qalinlashdi endi kelinglar biza kursiv formatida ham ishlab ko'ramiz buning uchun kitoblarni ro'yxatini olamiz va kursiv formatiga bosamiz exzel avtomatik ravishda control i -E, tugmasini bossangiz ham bo'ladi deb taklif qilyapti e, bosib ko'ramiz mana sezgan bo'lsanglar yozuvlar e, yotiqroq bo'ldi endi buni orqaga qaytarish uchun e, yana bir marta bosamiz yoki control i -E, tugmasini bosamiz uchinchi e, turi bu shriftlar bilan ishlashni bu tagiga chiziq e, bo'ladi buning uchun подчеркнутый deyiladi ya'ni e, rus e, tilida buning uchun jamini misol uchun ustiga olib borib kerakli joyga olib borib e, bosiladi yoki uchburchakni bossak e, ikki martalik e, belgi qilsa ham bo'ladi yoki bir martalik bizaga bir martalik ham yetadi boshlanishiga e, kerakli ikkinchi jamini ham e, tagiga chizib qo'yamiz mana e'tibor bergan bo'lsanglar bizada asosan жирный курсивный va pочerknuтый e, turlari bilan tanishdik undan tashqari biza shriftlarni e, qalinlashtirish e, kabi turlar bilan tanishdik bugungi darsimiz ana shulardan iborat e'tiboriglar uchun rahmat